Tur, tur, voy, telefoningga qara. Seni qarab turib o'ldiraman. Endi ayol kishini nozi bo'ladi. Ukajonim yaxshi qiz, judayam iboli, hayoli, uyim joyim deydigan. Endi bitta muammosi bo'y. Endi bo'y hech narsani hal qilmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Shuning uchun men hozir kadrdan buni manzilini olib beraman. Opangnimi, onangnimi jo'natib, sovchi qo'ygin. Bu o'zi shunaqa xarakteri bor. Endi qizi bor, nozi bor. Shuning uchun gazi bos. Rahmat, aka. Gul, Labbay. Qarab oling. Shu yoqqa kelib, gullamidi? Ejam kulam shart emas. Shikelatlarni jo'natsang, Aka, bilasizmi? Bir yil ichida necha pul ishlab qo'yganimni bilasizmi o'zi? 9000 dollar ishladim, aka. Shunga ya, Gul, bu yoqdan keling. Xo'p. Shunga ya, Gul, meni eshiting. Xo'p. Bu bola ismi nima edi? Shahzod. Shahzod keladi. Anu kalta buxgalter qo'ymanglar, qo'ymanglar desa ham ichkariga kirgizib mehmon qiling. Tushunarlimi? Ha. Bo'pti. Bo'ldi, ukam. Tanishganimdan xursandman. Eshigim hamisha ochiq. Rahmat, aka.